Assalomu alaykum aziz obunachilar. 7 kun oldin yuqori va pastki qovoq blefroplastika amaliyotini qilgan edik. Mana ko'rishingiz mumkin. Bemorimiz 7 kunlik rezultatni sizlarga ko'rsatmoqchiman aziz obunachilar. Mana minimal darajada ko'karishlar bor. Bemorimizning yuqori qovoqlari bodom qovoq edi. Ortiqcha qovoqlarni, ortiqcha grijalarni olib, chiroyli qilib lateral sohalarni tortib, chiroyli qilib berdik. Natijamizga baho bering. Hojam qanaqasiz? Yoqdimi operatsiyamiz sizga? Oynak qanday xijolatib ketyapman, juda ham chiroyli chiqibdi. Oynakka qaraganimda o'zim tanimadim, to'g'risi. Men boshqacha ko'zimni ochganimda o'zimni tanimadim. Juda ham chiroyli bo'ladi deb kutgandingizmi? Yo'q, kutmagandim. Og'riqlar yo'q. Azamxo'jam, rahmat sizga. Qo'lingiz juda ham yengil ekan. Menga juda ham yoqdi. Kelinglar sizlar ham. Men Moskvadan uchib sizga keldim. Aynan blefroplastika amaliyoti uchun Moskvadan keldilar. Bemorimizni chiroyli, o'zlari chiroyli ayol edilar. Yana chiroyli qilib, zo'r qilib berdik. Albatta, minimal darajada shishlar, ko'karishlar bor, bo'ladi. 10 kundan keyin, 15 kundan keyin albatta hammasi ketadi. Juda ham yoqdi. Juda ham chiroyli. O'zim tanimadim, to'g'risi. Rahmat. Hammaga rahmat.